Videoda hardcore emas, hard shundaki, xullas, tushundinglar. Unda video boshlandi. Birinchi bo'lib hozir endi biz daraxt chopamiz. Hayot chopamiz. Hayot. Daraxt odam, прикинь, ko'lar ekan. Speedrun, speedrun. Speedrun. Norin qani, norin? Zo'r ekan. Norin, norin, ana norin. U turibdi. Norin. Norin. Men hammadan foydali ish bilan shug'ullanaman. 9 blok narigi blok usulda. Прикинь. Minecraft, but u sirdan chiqib ketadi. Norin, o'zing. Kimlarning hozir? I, mana buni ovqatini Noringa berib yuboraman. Bolalar, ya'ni men shuncha uchun yoqqanimiz yozilmay qolibdi. Shunchaki videodan keldik. Desam ishonmanglar, yolg'on. No, lekin shuncha narsa qilishga ulgurmadik, ko'p ham bo'lmadi. Shunchaki do'stim, lekin shunchaki do'stim bir sak ovqat to'libdi. Nega? To'plashga ulgurdi. Ha? Kim ko'rdi? O'yindan chiqib ketdi deyapti. Ne? O'yindan chiqib ketdi deyapti. Kimga ovqat kerak? Dur, hozir men abunolga teleport qilay. Voy, men sani oldinga teleport qilib. Bilaq. Bitta papka manga, bitta anaqa manga. Bitta papkam. Anaqa-da, savolda. Unaqa emas, emas, papka deyapti. Makina o'yinga qo'shildi. Kaling. Makina. Makarella. Makana. Makaron. Boyagisi, negasi, boyagisi norin edi, hozir makaron. Mana lider qildingmi, yo'qda? Hozir endi kirding, endi qilaman. Men lider bo'ldim, Fidash. Kim marta lider bo'ldim? Bilmasdan tegib ketdi, bilmasdan tegib ketdi. Bo'ldi, xo'p. Bu narsalarni qanday qilib narsalarni? Hattam bil. Rahga esa beraman. Hammasini. Ambulatoriyaga. Toshim yo'q ekan, bor, Fidasga bor. Vijoningga bor, bor. Ma abuz, men o'zing yasab bermaysan, kelmayapti. Umid, o'zing yasash bilmaysanmi? Qishloq qidiramiz, ey, qishloq qidiramiz. Men tezlashtiramanda. Ditdan, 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 don qolib. Ditdan, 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 don qolib. Rahga Umidjon. Ketdi. Ha, Umid. Ko'zi g'illay. Ye, bu yerda bashara bor ekan qovoqda bile. Chop, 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 tez, tez. Nima kerak senga? Manim qovoqda turq talovat bor ekan. Ham turq talovat. Mana menga talovat. Ey, to'xta, men bu yoqqa, bu yerga men kirmoqchi edim. Kirma. Jimgani karavotda. Xo'p, sen de qochma, men ochmoqchiman. Talavatni o'llaring. Qochma. Men boyman. Ochma, Umid, ochmoqchi edim bile. O'zidan chiqyapti. Ochma, ochma, ochma. Aniq bilan bersam. Ishlayaptimi? Ha, ishlamayapti. Shunaqa. Ha, kravatga olib bo'ldim. Ha, shunaqa emas, shunaqa emas. Chiqor. Sir topdim, sir. Do'stlar, 20 ta kartoshka, ikkita non, 9 ta. Gala nima qilib tutamiz? Mol galamni chopsan. Mana ketdim. Alambek. Qaysi yo'q? Kutyapti mana bor-u, lekin navani narsa yo'q. Hop. Hamma kim oldin Do'stlar. kelsa shit oladi. Yo'q, hop. Biz Jim. Hop, endi ham kalovatimni qaytib olib olaman do'stlar. Hop. Yo, men burni uzunni qaranglar. Burni uzun. Qani, житель qishloq. Qani, golem yo'q-da, masalan, qutqaradigan golemmi, golem. Endi buni chopish kerak. Beyozlar hayvonni ham o'ldirasan ha. Urma, житель lar, urma. Men urmayapman. Qo'lim tegib ketyapti. Житель ni men, житель ni men urmayapman. Qo'lim tegib ketyapti. Yo'q. Qo'lim tegib ketyapti. Do'stlar, qaranglar, logika. Minecraftda o'zi qovoq shunchaki paydo bo'ladi. Qaychi orqali yuz tutsa bo'ladi. Lekin mana bu yuzdan paydo bo'lgan. Логично, логично. Hop, bolalar, bu qishloqdan shu ketamiz, ketdi. Уже qishloqni boshimizga ko'tarib bo'ldik, do'stlar. Endi ketish payt. Hop. Do'stlar, va sizlarga bu reklama emas, shunday ekan. Telegramda bitta anaqa bor, bitta kanalim bor. O'sha yoqqa o'tsanglar, men sizlarga tekinga banner, tekinga avatarka, shu tekinga faqatgina yangi obunachilarimga 5 kunga tekin. Tekin banner, tekin avatarka va tekin video montaj qilib berish bo'ladi. Shuni agar 5 kundan keyin, masalan, men 5 kun tekinga qilib berdim, shu 5 keyin 5 kundan keyin narxi uncha qimmat emas. Atigi 10 ming so'mdan bo'ladi, barchasi. 10 ming so'mdan bo'ladi. U yoqqa kommentariyada anaqa bo'ladi, ссылка qoldirilgan bo'ladi. Agar ссылка ni qo'yish esimdan chiqmagan bo'lsa. Do'stlar, o'rtog'imiz qaytib keldi. Hozir menga kiryapti. Gapirib qo'y bitta. San savolishdi. Do'stlar, men qaytdim. San savolishdi. Siz qilib Oh, temir topdim. Temir ketdim men. Qochil meni olmoqchisan. Qochim, ey. Obsidian. Nimalar Bu bo'ldi? qilich bilan qo'lini tushmaydi. Chiqar. Temirni kirgi bilan qo'lyapti, birga. Bitta ekan, u. Bas. Hammenga qalqon yasab berdim, men lekin. Menga bergani yo'q. Qasim aytsam, pastga o'xshab ketaverdim. Kutdim sani, menga Men bermading. nezirdaman. Aytammi? Ay, qiziq tirilmadim. Sana akam anaqani qilish esimdan anaqa qilmabdi. Boshqa meni kirib ketib qoldi shuni boshqa. Hop. Endi esa biza hali qiziq narsa bo'lgani yo'q. Hali video boshlanganiga 9, почти 10 minut bo'ldi. Lekin hali ham ikkinchi daraja. Do'stlar, keyingi videoda qanaqa mod bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Hop, keyingi video davomli. Keyingi video qanaqa mod bilan bo'lsa, yoki mod bilan bo'lmasinmi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Agar mod bilan bo'ladigan bo'lsa, qanaqa modligini ham kommentariyaga yozsanglar, qilaman. Albatta Herobrine bo'lmasin. Chunki u modni menda yo'q, topa olmayman. Topish qiyin, bor, topish qiyin, qaytarib turibdi. Agar shu videoni tagida yoki mana shu videodan keyin хотя бы 50 ta obunachi keladigan bo'lsa, Herobrine modini olaman, agar kelmasa olmayman. Hop. Ha, bitta bu yig'ilsa yaxshi bo'lardi. Endi to'xtalarning konga tushamiz-mi? Endi konga tushmaydi. Men kon topib bo'ldim. Sen konni qidirib yurganingda. Qaragin men konni. Ketdim oldinga. Balchiq suv bor. Ovqat qilyapti. Lekin pastga bekor sakradim o'sha payt. Hop. To'xta, oldin teleport qilganda faqat yurib ketib qolma oldinga. Chunki Bo'lib qopdim. hali 10 suvda. Baxtga eshik beraman. Suvga tushish kerak. Jim tur. Baxtga qalqon beraman. Yana mani esimdan chiqdi. Voy, mana bu suv emas ekan. Voy, mana bu suv emas ekan. Bo'laman. Oldin teleport qilgan. Sen ham umid bilan teleport qila oldimizga. Qattan qilib teleportni o'chirib qo'ygansan. Men Abu bilan o'ynayman. Ay, aytgancha hozir qilaman. Lider. Asalning deganiga lider o'chirib qo'yganimda. Bola yoqdan ol teleport qiladi buni oldiga. Tez bo'linglar. Ey, hozir men ham sakraman. O suv yo'q pastda chiqar. Voy, Temir bor ekan. Ko'rmabdi temirni. O'ttigidan ko'rdim. O'ttigidan man ko'rdim. Ay, o'ttigidan emas ekan, qattiq edi. Teparoqda ko'rdim man, teparoqda. Pastga. Ha. Aha. Ko'mir kerak, ko'mir ham ol. Pastga bir amallab tushib olishimiz kerak. Voy. Unaqalarni, moblarni. Bu buncha ko'p qanaqa bor menga? Shuni turadi qiling. Voy, buncha ko'p temir bor, voy. Voy. Qara, pastga tushding Firdaus? Aylanib tushdim. Voy, billet. Oldimcha bordi. Uchta jonim qoldi. Qalqon berlaring o'zini. Menda ham qalqon yo'q. Bu yoqqa qalqon beraman. Ey, men pastdaman. Mana hozir qalqon yo'q. Bilet. Jon kelarim orqamdagi bilan qalqon beraman. Va umid ber o'zingga. Ol. Manikidan ber. Kim oldi? Men oldim. Menga ber. Men Firdaus. Boy temirdan so'rab turgan temirimga ol. Galimdan so'rab turgan temirimga oldim. Qarilganmi? Bilmaganim uchun aytib qo'ydim. Xo'sh, Umid, men sizga beryapti shi. Mana men olganim yo'q men kishi. A, bo'ldi, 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 bo'ldi. Pastga tushamiz endi, uylaring. To'g'ri, botonni harakat. Uhu, tushimlar pastga tushib turgan ekanman. Qo'ying. Tushimlar bo'ldi. Ha, chip qo'yib qo'yib qo'ydim. Men 3 marta bosib qo'ydim yotog'imga. Ey, ber. To'ldirdim. Hop, do'stlar, videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, like va obuna bo'lib qo'yishinglardan chiqmasin. Keyingi qism albatta 100 ta like yig'ilgandan keyin bo'ladi, chunki mana uncha ko'p like yig'a olmaysizlar, yig'ishinglar mumkin. Yig'sanglar yaxshi bo'ladi. Yig'sanglar undan ham yaxshi bo'ladi. Yig'olmasanglar keyingi qism chiqadi. Mayli. Do'stlar, albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Like ham bosib qo'yinglar. Xullas.